Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli tomoshabinlar, aziz do'stlar. Mana sizlarga Jaguar mashinani ko'rsatib o'taman va kimga ma'qul kelsa, kimga qanday fikr bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringizlar, aziz do'stlar. Bu yerda mashina avtosalonda bor ekan. 400 mingdan to o'sha eng qimmat mashinagacha bor ekan. Sizlarga ko'rsatib, qanday mashina kerak bo'lsa, shu kommentariya yozib qolsalaring, shuni siyamga qilib sizlarga tashlashim mumkin, YouTube'ga chiqarishim mumkin do'stlar. Mana ko'rsatib o'tamiz, Jaguar juda zo'r, eng qimmatli mashinani oldim men. Juda zo'r ekan, siyamga qilyapman hozir men. Shu qarab turganingizda chetga chiqqan Jaguar. Allar dahshat turdi, qaranglar, dahshat ekan haqiqatdan. Eng qimmat shu salon bo'yicha eng qimmati shu turibdigan Jaguar turibdi hozircha. Keyin Range Rover turibdigan. Nasib bo'lsa azizlar, Range Rover'ni ertaga siyomga qilib chiqaraman. Buni ko'rsangizlar, koja, salon koja turibdi. Qattan shunday turgan holatda biz bu Jaguarimiz oqtanib arzonroq ekan, lekin zo'r ekan. Bu balonlari yangi turibdi hammasi. Qarab turingizlarga azizlar, kimga yoqqan bo'lsa layk bosingizlar, podpisatsiya qilishni unutmangizlar. Qanday mashina kerak bo'lsa kommentariyaga yozib qolingizlar, men shu mashinani siyamga qilib tashlayman YouTube'ga. Sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar azizlar.